hurmatli tinglovchilar siz yozuvchi jahongir muhammadning quvg'in romanini eshitayapsiz kitobni boburjon Tajribayev o'qimoqda 59 to'qqizinchi po'lat mirtemir xayol surib kelar ekan oliy kengashga yaqinlashib qolganlarida beixtiyor oltinchi qavatga nazar soldi vohidovning xonasida chiroq yonib turardi demak hali shu yerda hozir oqsoqolning o'zlari telefon qildilar dedi u siz bizning qo'mitamizning a'zosi bo'lganingiz uchun meni ham koyadilar uka bu yerlardan uzoqroq joyga ketish kerak men imzo otmaganim bilan hech narsa o'zgarmaydi mirtemir vohidovdan shunday javob chiqishini bilardi unday bo'lsa nega keldi yoki cho'kib ketayotgan odam uchun has ham umidmi yo'q bu odamning haschalik umidbaxshligi ham yo'q martemir bu hissiyotni vohidovga sezdirmagan bo'lsa-da, shart burilib xonadan chiqib ketishi bu hislarni tashqariga urdi bu ham odobsizlik bo'ldi deb qo'ydi ichki men unga lekin oshkoralik qo'mitasidan qabulxonaga qadar juda yaqin bo'lgani uchun ichki men bilan bahslashishga vaqti yo'q edi oliy kengash raisi yo'ldoshevning qabulxonasidagi nusxa ko'paytirgich yordamida barcha hujjatlarni ko'paytirib olgan mirtemir bir nusxasini kotibga uzatdi buni raisga berib qo'yasiz dedi so'ngra karimovning qabulxonasi bosh prokurorga ham bir nusxadan ajratib ularning yarim tunda mudrab o'tirgan kotiblariga qoldirdi uyiga qaytarkan xalq so'zi gazeta binosining chiroqlariga ko'zi tushdi gazetachilar ertalabga qadar ishlashlarini yaxshi bilardi bu yer unga so'nggi umid bo'lib ko'rindimi po'latga sizni ham charchatib qo'ydim shu yerga ham bir kirib chiqay dedi ahmadjon muxtorov shu yerda ekan bu fitna yaxshilab yozing gazetaga chiqaramiz dedi ahmadjon aka hamma gapni batafsil eshitgach va hujjatlardan bir nusxa olib qoldi mirtemirning uyqusi qochgan edi shu bois po'latga yuring uyga borib hangoma qilamiz biroz ichamiz dedi umr yo'ldoshi xavotirlanib kutib o'tirgan ekan bir zumda dasturxon tuzaldi va ovqat keltirildi po'lat bir piyola aroq ichgandan keyin ochilib ketdi martemir aka bular juda ayovsiz odam bular uchun chumolining o'rni bor-u, insonning o'rni yo'q dedi keyin esa o'z dostonini boshladi men tog'larga yaqin bir qishloqda tug'ildim otam yoshligida o'pka kasalidan vafot etgan onam ham uzoq yashamadi buvimning qo'lida qoldim maktabni bitirarkanman buvimdan ham ayrildim keyin hayo hayohud deb toshkentga keldim o'qishga kirmoqchi bo'ldim Kir olmadim. mardikor bozoridan bizni ushlab ketgan mirshablar o'z uylarida ishlatishardi ular bilan tanishib qoldim bir ikki yildan keyin meni yo'l soqchiligiga ishga o'tkazishdi orzuyim o'qish edi hech narsaga e'tibor qilmay avtomobil yo'llari institutining kechki bo'limiga kirdim bitirgunimga qadar shahar soqchilari bo'limigacha ishga keldim biz yo'lda turarkan plan berishdi bu pora planini bajarish uchun shofyorlardan pul yig'ardik shahar idorasiga ishga o'tganimda esa men o'zim soqchilarga plan beradigan bo'ldim chunki rahbarimiz mendan istardi bir kuni shaharda katta avariya bo'ldi darrov yetib borsak yengil mashina ichida sakkiz nafar talaba halok bo'libdi mirshab yigit ho'ngir ho'ngir yig'lardi men nima gap deya uni chetga tortdim ruldagi bola mast edi plan to'lsin deya o'tkazib yubordim bu voqeadan juda ta'sirlandim bir kuni majlisda idoramizda bo'layotgan voqealarni plan masalasini o'rtaga tashladim bu vijdonsizlikdan uyalish kerakligini aytdim insonlarning umriga zomin bo'layapmiz dedim darhol komissiya tuzildi 2 kundan keyin meni qamashdi mirshablar uchun alohida qamoqxona bo'lishiga qaramay meni oddiy jinoyatchilarning orasiga tashlashdi men ko'rgan azobni boshqa hech kim ko'rmasin boshimga nima kelsa ham tilimdan keldi deb chidadim tilim vijdonimning buyrug'ini bajargandi ammo eng dahshatli qiynoqni hamkasblarimdan ko'rdim men tergovda ichki ishlar vaziri birinchi o'rinbosari g'anaakadan boshqa hammasi qo'l ostidagilarga plan berishini va ularni pora olishga majbur qilib qo'yishganlarini ochiq aytdim keyin karimovning nomiga ariza yozib yashirincha tashqariga chiqdim karimovgacha yetib ortga qaytdi meni boshqalarga emas bevosita g'ana akaga pora berganim haqida soxta ko'rsatmani imzolashimni talab qilishdi imzolamadim do'pposlashdi qaburg'alarim sindi lekin imzolamadim keyin shishaning ustiga o'tirtirishdi baribir imzolamadim undan keyin qandaydir ukol qilishdi Xushimdan ketib qolibman o'sha payt qo'l qo'ydirib olishibdi buni video lentaga ham tushirishibdi o'zimga ko'rsatishdi xuddi mastga o'xshab o'tiribman mening ko'rsatmam bo'yicha g'ani akani ishdan bo'shatishdi suddan keyin uzoq bir viloyatga jo'natishdi g'ana aka meni ko'rishga keldi uning ko'ziga qaray olmadim lekin hamma gapni ochiq oydin aytib berdim tanish bilishlari orqali meni qamoqdan chiqarib oldilar ko'rib turibsiz bugun yana mirshabman oddiy soqchiman ya'ni hayotimni qaytadan boshlayapman faqat oddiy soqchilardan farqim shuki ularga o'xshab yuqoridagilar uchun pul to'plamayman shu sababdan meni yomon ko'rishadi ammo g'anaakaning odami deb indashmaydi vaqti kelganda foydalanish uchun hozircha ko'zlarini yumib turishibdi oilangiz qayerda deb so'radi mirtemir po'latdan u uh tortgancha so'nib qolayotgan sigareti bilan yangisini yoqdida chuqur chuqur simirib ular nafaqat mening umrimni balki oila a'zolarimning umrini ham xazon qilishdi derkan og'zidan pishqirib chiqqan sigaret tutuni yuzini qopladi u shu damda quyuq tuman ichida qolgan odamga o'xshardi tuman tobora xiralashib uning mungli ko'zlari charaqlab yonayotgandi lekin bu yonish mamnuniyat yoki sevinch alomati emas balki nafrat alangasi edi meni qamashgandan keyin uyimni tortib olishdi mol mulkimni musodara qilishdi xotinimga bundan ajralmasang kuningni ko'rsatamiz deyishgan ekan bolalarni olib qishloqqa ketib qoldi qamoqdan chiqqanimdan keyin huzuriga bordim lekin meni ostonadan quvdi tilini tiyolmagan erkak bilan yashamayman dedi bolalarimni ko'rsatishmadi araoqqa ruju qo'ydim xotinimning otasi meni mirshablarga olib borib topshirdi yana oraga g'anaka tushdi keyin poytaxtda qaytadan uylandim maoshdan boshqa topadigan pulim yo'q edi bir kun xotinimning barmog'ida brilliant uzuk quloqlarida brilliant halqa ko'rib qoldim Yoroq dunyom yana qaytadan qorong'u bo'ldi undan qayerdan olganini so'radim janjal ko'tardi nobakor er olib bermagandan keyin o'zim topamanda dedi shundan keyin shubhalanib orqasidan poyladim oldingi ishlagan idoramning boshlig'i bilan yurar ekan uni aldab yo'ldan chiqarishibdi planni bermaganlardan nima olishni yaxshi bilamiz dedi boshliq xotinim bilan ajraldim boshliqni esa o'ldirmoqchi bo'ldim lekin g'ana aka bir boshliqning o'limi bilan dunyo tuzalmaydi qancha qancha boshliqlar qancha qancha oilalarni buzishmoqda ne ne hayotlarni zimiston qilishmoqda dedi shundan keyin g'ana akaning safida mujodalaga kirdim hozir ko'pchilikka aylandik bugun bo'lmasa ertaga ertaga bo'lmasa indin baribir bir kun kelib ulardan hisob so'raymiz mirtemir po'latning hikoyasini tinglab bo'lgach unga taskin beradigan so'z topolmadi chunki shu damda uning o'zi taskinga muhtoj edi po'latni kuzatib qo'ydida qo'liga qalam olib qog'ozni qoralay boshladi oltmishinchi fitna fitna mirtemir sarlavhani yozdida biroz xayol surib turgandan keyin ilk satrni bitdi tog'iga qarab tarloni suviga qarab iloni tong bo'zarib quyoshning nurlari derazaning oynasiga sanchila boshlaganda ham mirtemir maqola yozib o'tirardi u so'nggi satrlarni takror o'qidi odamlar el ulus dardidan ko'z yumgan o'g'il oqpadar vatan sha'nini oyoq osti qilib unga qarshi bosh ko'targan o'g'il sotqin xoyin baxtiqaro millat onadir onadan yuz o'girgan uning xizmatidan bo'yin tovlagan o'g'il qo'lsiz oyoqsiz gung ko'zi ko'r qalbi so'qir majruh xalqning dardini anglab vatan tashvishini tushunib ona alamini tinglab millat mashaqqatini ko'rib kurashda o'ziga kuch topolmagan o'g'il esa o'lik tirik murdadir u maqolani chetga surar ekan, uyqusizlikdan jimirlayotgan ko'zlarini shiqadida derazaning yoniga keldi inson dunyoga bir marta keladi deb o'yladi u yashab o'tgach kim bo'lganligini sag'ana toshidan bilish mumkin bu toshda 8 ta raqam falon yil tug'ilib falon yil o'lganini ifoda etadi bu raqamlar yonida uning ismi sharifi nari borsa ikki qator ayriliq satri bir sher bitiladi ammo odamlar qalbida yurt daftarida insonning kimligiga ajratilgan o'rin ancha kattaroq rock, va kengroqdir bu yerda toshtarosh yoki marsiya yozuvchi shoir ham ojiz chunki qalb dunyosining qayerda kimning joyi bo'lishi jumboq yurt daftarining qaysi sahifasida kim haqida yozilajagi sir ammo har ikki holatda ham haqiqat yozilajak taassufki juda ko'p joy va juda ko'p sahifalar bo'sh demak qancha qanchamizga faqat unsiz sag'analar tarix xolos bugun yurtimizda 10 milliondan ziyod kishi safolat kambag'allik botqog'ida bu azobda ingrayotganlarning faryodini eshitadigan yo'q borlarning ham quloqlarini kesdilar ko'zlarini o'ydilar yuraklarini sug'urib oldilar ilk demokratiya shamoli esganda uzoq bir tumandan millat vakili etib saylandim haqiqat va adolatni izlagan insonlar vijdon va iymonga sodiq qolib meni sayladilar bu mening emas kamsuqum zahmatkash o'sha insonlarning g'alabasi edi qur'oni karimni o'pib qasam ichmadim lekin insonlarning ishonchlari va yelkamga yuklangan mas'uliyatni bir lahza bo'lsin unutmaslikka harakat qildim mansab bilan emas ular bilan qolishni afzal ko'rdim ammo har odimim ortidan boshimga do'l yog'ildi qur'oni karimni o'pib qasam ichgan va so'zining ustidan chiqish u yoqda tursin ataylabdan aksini qilgan karimov kabilarning esa omadi kulganu kulgan biroq qachongacha kurash omonsizdir aslida shunday bo'lishini bilmasmidim saylov oldi uchrashuvlarida millat vakili quruvchi emas davlat va siyosat arbobi bo'lishi kerakligini urg'uladim lekin davlatning tepasida turganlarga sherik emas quruvchilar kerak ekan mustaqillik uchun kurashni oldimga vazifa qilib qo'ydim lekin mustaqillik dushmanlari qahramonga aylandilar bizning esa holimizga maymunlar kulmoqda ko'zboyamachilikka qarshi chiqdim lekin butun xalqning ko'zini bo'yashgan ekan bu ko'zlar faqat ko'zboyamachilarnigina ko'ra oldi yo'q butun xalq emas butun xalq haqiqatni ko'rib turibdi hatto uning bir qismi sukotli bo'lsa-da, kurashmoqda faqat zanjirbandlik illati bu sukot tug'yonga aylanishining oldini olmoqda ishonchsizlik tizza bo'yi o'sti. ammo shunday kun keladiki bularning hammasi yengiladi agar bu hayot dahshatlaridan qo'rqsa chekinsa po'latga o'xshaganlar qo'rqardi va chekinardi agar bu zulmdan qo'rqsalar talabalar o'q tovushini eshitgan zahoti tum taraqay bo'lib qochardilar zulmga qarshi bir butun bo'lib oyoqda turganlar bir kun kelib taxtga adolat chiqajagini kafolatidirlar tuni bilan uxlamay chiqqan talabalar yotoqxonalarining derazalariga qora bayroq osgan yigit qizlar hukumat e'lon qilolmagan motamni e'lon qilishgandi bu bir isyon edi hukumatning qonli jinoyatlariga qarshi qonli izini o'chirib yuborishiga qarshi isyon edi bu bunday hukumat vaqtincha g'alaba qilishi mumkin lekin bir kun kelib chilparchin bo'ladi mirtemir tongni ana shunday xayollar bilan qarshilar ekan talabalar shaharchasidagi yotoqxonalardan birida boshlangan va markaziy maydonda davom etgan ochlik harakati ishtirokchilari ham mirshabxonada tongga qadar so'roq qilindilar garchi o'rtada maratning ig'vosi bolsa bo’lsa-da, aslida ular o'z harakatlarida jasoratlarida samimiy edilar 13 talaba saharlab ochlik e'lon qilgan joylariga takror kelishganda shaharcha tinch edi mashina bilan ko'chalarga suv seplayotgandi qon izlarini yuvishmoqda dedi ulardan biri soqollari sabza urmagan yigitchalar kechadan buyon ovqat yeyishmagani suv ichishmagani uchun holsiz edilar ba'zilarining ko'zlari cho'kkan ba'zilari esa qorinlarini tutamlab olgandilar quyosh chiqar chiqmas ularning yoniga xavfsizlik qo'mitasi xodimlari kelishdi ochlik bu tuzumga jamiyatga millatga qarshi isyon uning uchun qonunlarimizda eng og'ir jazo nazarda tutilgan siz hali juda yoshsiz bu ishni to'xtating kecha ruxsat berdik fikringizni aytdingiz bugungisi ortiqcha dedi ulardan biri rostdan ham tugata qolsakmikan dedi nasim oxiriga qadar oyoqda turamiz degan sen emasmiding mayli agar chekinadigan bo'lsang e'tirozimiz yo'q biz hammasi uchun hisob so'raymiz oxiriga qadar chidaymiz deya nasimga e'tiroz bildirishdi yigitlar xavfsizlik qo'mitasi xodimlari apal tapal orqaga qaytishdi ko'p o'tmay xalq harakati vakillari paydo bo'lishdi ular kecha ham talabalarning yonida turishgan mujodala boshlagan yoshlarga ma'naviy kuch berishgandi xalq harakati vakillaridan ayrimlari karimovning saylovda tarqatilgan suratini ko'tarib olishgandi suratning ostiga farzandxo'r ota deb yozilgandi bugun ham ular talabalarga qalqon bo'lib turishdi qayerdandir marad kelib qoldi o'n besh daqiqa ichida bu yerdan ketmasak mirshablar kelishadi va hammani qamoqqa olishadi dedi u ketmaymiz deyishdi de ochlik e'lon qilgan yigitlar siz ham deputatimiz sifatida yonimizda turing saylovda bizni aldashdi o'tgan kun narx navoni oshirishdi yeydigan nonimizni berishmadi non desak peshonamizga o'q otishdi yuzlarcha do'stlarimiz kaltaklandi necha kishi o'lgani necha kishi yaralangani yashirilmoqda biror joyda voqealar haqida ochiq oydin xabar yo'q ertaga 2-3 kishi o'ldi o'zlari aybdor edi demasliklari uchun biz ham o'limni ko'zga oldik 100 dan ziyod do'stimizning qoni oqdi hali yana qandaydir dahshatlar kutmoqda talabalarni marat nasimni chetga tortdida bular rostdan ham ochlik e'lon o'xshaydi-ku, dedi men ham rostdan ochlik e'lon qilyapman dedi nasim sen nega ochlik qilasan o'yin qoidalarida qon to'kish yo'q edi mayli sen ko'p gapirma ulardan ajralib ham qolma qon to'kilishi tasodif hozir sizlarni mirshablar olib ketadi u yerda gap qaytarib yurmagin bilasan ular otasini ham tanishmaydi shunday bo'lsa ham seni o'z panohimga olaman Marat ketgandan keyin mirshablar yetib kelishdi ularni boshlab kelgan mayor bitta bitta avtobusga minasizlar qarshilik ko'rsatganlar va minmaganlar kaltaklanadi hammangiz baland ovoz bilan ismi sharifingizni aytib so'ngra avtobusga minasiz dedi biz demokratik namoyish yo'lini tanladik deya do'stlariga murojaat qildi nasim qurol ko'tarmadik tosh otmadik qonunlar charchavasida harakat qildik bundan bu yog'i ham qonunlar doirasida bo'lishi kerak shu sababdan mirshablarning aytganini qilaylik Nasimning gapi do'stlariga yoqmadi lekin mirshablar bir zumda ularni avtobusga tiqishdi senlarga hukumatga qarshi tosh otishni ko'rsatib qo'yamiz deya ulardan biri talabalarni niqtay boshladi hali tosh otgan shularmidi degan mirshab esa oldinroqda o'tirgan talabaning oyog'iga tepdi Marshabxonaga yetib kelgunga qadar niqtar tepkiga tepki mushtga musht esa tahqirga qadar yetib bordi Marshabxonada esa u yerdagilarga ermak topildi o'tgan ham qaytgan ham talabalarni turtkilar haqorat qilar basharasiga tarsaki tortardi hatto biri zamon ko'tarsa peshonangizdan otib tashlardim dedi ichkarida iskanja davom etar ekan tashqarida xalq harakati va erk partiyasi a'zolari to'plana boshladi mirshabxona oldida xalq harakati tarafidan shoir yodgor obid bilan erk partiyasining sekretari dilorom tortisha boshladilar aslida ikkalamiz ham siyosatchi emasmiz siz ham yaxshi shoirsiz dedi shoir yodgor obid lekin gazetangizdagi haqoratomuz maqola sizning qalamingizdan chiqqanini tasavvur qila olmayman balki uni ham hukumat yozib bergandir deya kesatdi dilorom de nima ish qilsak uning muallifi hukumat deb aytasizlar agar hukumatning musiqasiga o'ynab parchalanib ketmasak hozir katta kuch bo'lardik yoshlarimizni bu qadar xo'rlamagan o'ldirmagan bo'lishardi parchalanish voqealarni bir chetga surgan taqdirimizda ham saylovdagi xiyonatni kechira olmaymiz biz karimovning maqsadini bilardik u o'zini dunyoga demokratik qilib ko'rsatmoqchi edi shuning uchun ham partiyangizga iso xolis nomzodini olsin karimovning diktaturaligini yashirish uchun xizmat qilmasin degan taklif bilan keldik ishonchim komilki shavkat temur 60 ming imzoni to'plaganda yoki ro'yxatdan o'tganda boshqacha taklif bilan kelgan bo'lardingiz shoir yodgor obidning asablari o'ynab ketdi tomirlariga sig'may qon ko'zlariga tepdi azizim 60 ming imzo to'plaganini yaxshi bilasiz hukumat o'yin qilish uchun markaziy saylov komissiyasiga sizdan ham vakil kiritdi lekin u bizning arizamizga qayrilib ham qaramadi vaholanki biz dushman bo'lsak-da, u adolatsizlikka qarshi bosh ko'tarishimiz zarur edi yodgor obid aka hozir bu gaplarning joyi emas ichkarida bolalarni kaltaklashayapti. avval ularni qutqaraylik agar men aytgan holatlarni qilmaganimizda bugun mirshabxonaning ostonasida sarg'ayib o'tirmagan bo'lardik hali bu holva ichkariga olib do'pposlashmaganiga shukr qilish kerak bizni bir birimizga qayrab qo'yishdi buni anglab yetmasak hammamizning joyimiz panjaralarning naryog'ida bo'ladi talabalar bir butun kuch edi lekin ularni ham parchalab yubordingizlar hozir bosh ko'tarish paytimi edi? ha dedi yodgor obid hozir payti emas edi lekin payti qachon degan savolga ham hech kim javob bera olmaydi uyqu joy tanlamaganidek norozilikning tug'ilishi va isyonga aylanishi ham payt poylamaydi talabalar parchalanishida hammamiz aybdormiz ular uchga bo'linib ketdi bir qismi bizning orqamizdan yana bir qismi sizning orqangizdan uchinchi juda bir oz qismi hukumat ayg'oqchilarining orqasidan ketishdi bu yerda jiddiy tashkilotlanma ko'zga tashlanmadi tashkilotlar bor edi lekin ular ma'lum bir dastur va maqsad bilan harakat qildi deish qiyin bu fikringizga qo'shilmayman saylovdan oldingi uchrashuvlarni bir eslang parlament saylovi arafasidagi harakatlarimizni yodga keltiring bu yerda juda katta kuch maydoni tug'ilgandi ana shundan qo'rqishdi bo'lmasa ming ming mirshablar va son sanoqsiz amonchilarni olib kelisharmidi biz bu harakatni boshqara olmadik kecha lideringizni talabalar toshbo'ron qilishdi prokurorga qo'shilib qochdi endi diloromning jahli chiqdi siz ham shavkat temurga o'xshab gapirayapsiz. xuddi voqealarni televizordan tomosha qilib o'tirganga o'xshaysiz bir birimizga fisqi faso toshlarini otguncha bolalarni ichkaridan olib chiqishni o'ylaylik bolalarni boy berdik ularning qarshilik ko'rsatganlari kaltaklanadi o'qishdan haydaladi yo'qotib yuboriladi hukumatning yo'liga yurib ular istagan gaplarini yozib berganlari istiqbol yo'liga chiqadilar bir kun kelib bizga qarshi kurashsalar hech ajablanmang ayrimlarini esa go'yo kaltaklagan bo'lib chiqarib yuboradilar va bizning oramizga josus qilib yerlashtiradilar siz o'zingizga ham ishonmaysiz dilorom yodgor obidning so'zini shart kesdi hech narsadan xabari yo'q ma'sum bolalarga tuhmat qilayapsiz ular haqsizlikka qarshi isyon qildilar o'z hayotlarini o'rtaga qo'ydilar siz esa eskisi kabi har narsadan shubhalanayapsiz har bir qamalib chiqqan odam josus bo'lsa ertaga bu mamlakatning hammasi josusga aylanadi chunki karimov hammani bir bir qamaydi bizning eng katta yanglishimiz his hayajonga berilib ketishimizdir degan yodgor obid tortishuvni to'xtatadiganga o'xshamasdi e'tibor qildingizmi milliy ozodlik harakatining aksariyat faollari shoir va yozuvchilar bilasiz dunyodagi eng hisli hayajonli insonlardir bular siyosat esa sovuqqonlikni talab qiladi qolaversa og'ir kunlarga bardosh beradiganlar kam topiladi saroyga o'tib ketishga moyillari baland shu gapni siz gapirmang ularning tili bilan gapirayapsiz maqsadingiz o'z lideringizni maqtashdir tarixda qancha qancha shohlarimiz shoir edi she'r va siyosatni yonma yon yashatdilar ijodkorlar o'z nomlari bilan ziyolidirlar mash'alani yoqib yo'lni ko'rsatib bersalar bas xalq o'zi bu yo'ldan yurib ketadi bilmadim deya kinoya qildi yodgor obid xalqni karimovning orqasidan yetaklamasalar bo'lgani shoir yodgor obidning gapi chala qoldi bir to'da mirshab ularni qurshab oldi keyin talabalar shaharchasidan tashqarisiga chiqarib qo'yishdi biz o'zaro tortishib yuraversak ana shunda ko'vishimizni to'g'rilab qo'yishadi dedi dilorom boshini egib og'ir og'ir qadam tashlab borayotgan shoir yodgor obidga lekin tortishuvni o'zi boshlagani es yodida yo'q edi hozircha ko'vishimizni to'g'rilab qo'yishdi uning gapini dilorom kesdi davomini aytmasangiz ham tushundim u kunlardan xudo saqlasin ammo ba'zilarning ko'nglini tagida bo'ladi insonlar biror narsaning uddasidan chiqa olmaydigan holga tushsalar bir birlarining tagiga suv quyish bilan vaqt o'tkazadilar biz ham shu holga tushdik yo'q azizim dedi bamayli xotir shoir yodgor obid hozir to'ppa to'g'ri karimovning devoniga boramiz kurash mana endi boshlanadi ular birgalashib yurib ketdilar go'yo fojialar ularni takror birlashtirganga o'xshardi 61-chi. ona bo'ri Martemar xuddi qamoqqa olish uchun keladigan mirshablarning yo'lini poylayotgan odamga o'xshab xavotir bilan tashqariga termolib o'tirar ekan, derazaning ostidagi isitgichdan tarqalayotgan harorat uni eritdi u derazaning tokchasiga boshini qo'ygancha ko'zlarini yumdi inson ba'zan rohat qilib uxlaganda tush ko'rishni istasada yo ko'ra olmaydi, yoki ko'rgan tushini olib tura olmaydi. lekin ba'zan bir shakarlama paytida ko'rilgan tush hayotning muhim bir voqeasi kabi hech esdan chiqmaydi mirtemir ham tush ko'rayotgandi u birdan quduqqa tushib ketdi quduqning devorlari qizigandan qizigan qo'l tekkizsang barmoqlaring yopishib qoladi quduqning osti qopqorong’u edi bu qorong'ulik orasidan itlarning akkillashi eshitilardi mirtemir qorong'ulikka nazar solgandi itlarning yam yashil bo'lib yonib turgan ko'zlarini ko'rdi bu qo'rqinchli cho'g'lar unga yaqinlasha boshladilar bir juft cho'g' uning yuzlariga qadar yaqinlashdi keyin uning yuzini tirnay boshladi u itni uloqtirib tashlagandi boshqalari unga tashlandi ular negadir tishlamas edilar faqat har tarafni tirnab kiyimlaridan tortqilab g'ingshiyotgandilar qorong'ulikda g'imshigan itlarning tishlari yaraqlab turardi ular asrlar bo'yi och yotganlaru birdaniga yegulik kelganidan shoshib qolib nima qilarini bilmay qolgan holda edilar itlar bir birlarini akkillashini anglardi ularning eng oldingisi akkillaganda boshqalari saslarini ichiga yutib orqaga chekinardilar oldindagi yana akkillab orqaga ketganda qolganlar hujumga o'tardilar itlarning oldingisi yetar endi yeymiz deya akkilladi shekilli itlarning hammasi birdaniga mirtemirning ustiga yopirildilar u og'riq iskanjasida ingrarkan kutilmaganda quduq yorishib ketdi itlar quduqning bir burchagiga to'planib g'ingshiy boshladilar mirtemir hayrat bilan atrofga alangladi qarshisida bir jonzot turgandi oq to'g'rirog'i u qadaroq emas bo'zrang ammo uning vujudidan atrofga nur yog'ilayotgan edi uning ko'zlarida mehr bor edi u mirtemirga qaraganda ko'zlaridan mehr oqardi itlarga qaraganda esa bu ko'zlaridan qo'rqinch yog'ilardi itlar undan shu qadar qo'rqdilarki g'imshigancha yolvora boshladilar mirtemir bu qanday jonzot bo'ldi ekan deya unga razm soldi bu bo'ri edi shu payt ona bo'ri afsonasini esladi turklar xitoylar bilan qaqshatgich urushlardan keyin bir muddatga chekinishga qaror qilishibdi ular tog'larning orasidagi bir adirda tunashibdi ertalab uyg'onishsa to'rt tomon tog' osmonga bog'langan qoyalar chiqadigan yo'l yo'q vahima ochlik va o'lim qorishib ketibdi turklar suvsiz va ovqatsiz bir necha kun chidashibdi keyin hamma holsizlanib birin ketin jon bera boshlabdi ana shunday paytda qoyalardan birining ustida ona bo'ri uvlay boshlabdi uning nega uvlaganini hech kim tushunmabdi keyin u pastga tushib turklardan birini tepaga qarab sudrabdi bir joyda biqirlab buloq qaynab turgan ekan suvdan ichib o'ziga kelgan navkarni ona bo'ri qoyalar orasidan boshqa bir joyga boshlabdi qoyalardan birining temir ekanligini ko'rgan navkar ortga qaytibdi suv ichib o'ziga kelgan turklar olov yoqib temir qoyani eritibdilar qilich qurol aslaha hozirlabdilar qoya bitib yo'l ochilibdi qoyaning ortida bog'rog'lar go'zal maskanlar bor ekan shu shu ona bo'ri ularning yo'l ko'rsatuvchi do'stlariga aylanibdi kimdir uni ona bo'ri desa yana kimdir bo'zqurt der ekan u haqida she'rlar yozishibdi dostonlar bitishibdi qo'shiqlar kuylashibdi mirtemir ona bo'ri meni qutqarishga keldi deb o'yladi va unga qarab talpandi. bo'ri va mirtemir yorug'likka qarab yurdilar orqada esa g'imshigan itlar to'dasi qoldi eshikning qo'ng'irog'i chalinib mirtemir seskanib uyg'ondi eshikni ochsa ostonada samandar turardi sizni olib ketishga keldim dedi u qayerga boramiz men mana bu maqolani ahmadjon muxtorovga yetkazmoqchi edim yo'l yo'lakay berib o'tamiz ishxonamizning saunasi bor o'sha yerda bir sho'rva ichamiz saunaga hojat yo'q shunday ham terlab o'tiribmiz bugun kaminani qamoqqa olishadi sizni qamoqqa oladigan odamning onasi hali tuqqan emas dedi samandar saunada maishat yo'q o'sha yerda o'tirib talabalar shaharchasidagi voqealarni qog'ozga tushirasiz qolaversa bu kecha uxlamaganingizni ham bilaman g'ani aka bilan uchrashib kelayapman sizga qarshi qilingan fitnaning aynisini menga qarshi ham qilishgan sauna deb hazillashdim chunki menga qarshi tayyorlangan hujjatlarda saunada sho'rva ichib yotgancha pora oldi deyishgan xullas dardimiz bir chorasini birga qidiramiz chorasi bor dedi mirtemir bizni ona bo'ri qutqaradi samandar hech narsani tushunmadi jilmayib qo'ydi xolos ularning suhbatini mirtemirning umr yo'ldoshi bo'ldi sahar keldilar boshlarini tokchaga qo'ygancha nimalarnidir o'yladilar gapirgan gaplarimni eshitmadilar ham somsa pishirgandim bir piyola issiq choy ichib somsayib ketinglar kelin somsalarni bir qog'ozga o'rang olib ketamiz tashqarida boshqa do'stlarimiz kutib turishibdi bugun qiladigan ishlarimiz ko'p dedi samandar mirtemir samandar bilan chiqib ketar ekan derazadan uning umr yo'ldoshi rohila mung bilan qarab turardi oltmish ikkinchi mukofot karimov ham ertalabgacha uxlamadi oliy o'quv yurtlarini viloyatlarga ko'chirish haqidagi farmonlarni imzoladi o'nlab rahbarlarni ishdan olib o'rniga yangilarini tayinladi ba'zi viloyat rahbarlarini esa saylovda iso xolisga qildi degan bahona bilan ishdan quvdi hatto talabalar shaharchasini temir panjaralar bilan o'rab olish masalasidan to talabalarni avtobuslarga mindirib uy uylariga qadar yetkazib qo'yishgacha barcha tadbirlar bilan o'zi shug'ullandi shaharchani temir panjara bilan o'rab olish uchun byudjetdan maxsus pul ajratildi tong bo'zarib qolganda almatov bilan urayimjonga mirshablarni maoshini 2 marta oshirdim mana 3 uchinchi farmonga ham qo'l qo'yayapman buni ovoza darvoza qilmanglar dedi shunday ham mirshablarning maoshi boshqalarnikidan besh olti marta ko'p edi buning ustiga ular har bir daraxtdan pul terishadi tishlaridan ostonalarigacha oltin bo'ldi shunda ham sodiq bo'lishmasa yo'qotib yuboraman hammasini hammasi sizga sodiq dedi almatov majlislarda ota onalari sizni tinimsiz duo qilishganini aytishadi bizning oramizdan nonko'r chiqmaydi sizga xiyonat qilsak ko'zimiz ko'r bo'ladi suhbatni indamay tinglab o'tirgan aliyev ham qo'lidagi qog'ozni karimovga uzatdi huquq tartibot organlari bir vujud talabalar shaharchasida bizning xodimlarimiz ham fidoyilik ko'rsatdilar ularga ham bir otalik qiling dedi milliy xavfsizlik qo'mitasi boshlig'i aliyev mirshablar qatori maoshlarini oshirganingiz uchun qulluq shu besh olti kishiga mukofot bersak degandi karimov qo'lidagi qog'ozni imzolarkan buni yaxshi eslatdingiz dedi nafaqat talabalar shaharchasida balki saylovda ham hammangiz o'zingizni ko'rsatdingiz men mustaqil davlatning mustaqil rahbariman endi orqada xalqning kuchi bor siz ham ana shunga yarasha bo'lishingiz kerak bugun almatov abdug'aniyev aliyev sizlarga general unvoni beraman karimov shunday deb temir alimovga darhol farmon loyihasi tayyorlashni buyurdi ruxsat etsangiz bir taklifim bor edi uraimjon hali podpolkovnik O kishiga polkovnik nomini bersak birozdan keyin esa biroz murozi yo'q avval polkovnik unvonini orqasidan esa generalni yozib İk keling ikkalasini birdan beramiz chunki xizmatlari juda katta vatan va millatga xizmat qilgan odam haqqini olishi kerak bosh prokuror bo'ritosh mustafoyevni ham shu ro'yxatga qo'shsak dedi indamay o'tirgan mavlon haya uni esdan chiqaribmiz dedi karimov darvoqe yana kim bor hammamizni boshimizni qovushtirib sizning topshiriqlaringizni bizga yetkazib turgan temur akamizga ham berish kerak alimovni ilgari unvoni bormidi unvoningiz bormi bilasiz ilgari biz zapasdagi askar edik men ham podpolkovnik bo'lgandim unday bo'lsa men ham podpolkovnikman deya tirjaydi karimov zotan generallikni avval siz olmasangiz hech birimiz bu unvonni qabul qilmaymiz dedi alimov xuddi karimov unga ham general unvoni berilishi haqidagi farmonga imzo chekkan kishidek mamnun bir qiyofada to'g'rimi yigitlar o'tirganlar oltin topib olgan g'ariblardek sevinib bu gapni qo'llab quvvatlashdi sizlarga beramiz lekin men haqimda noto'g'ri tushunishlari mumkin dedi karimov makkarona istixola bilan noto'g'ri tushunishsa bizni tushunishadi siz esa qonunlarga ko'ra oliy qo'mondonsiz zotan generalsiz dedi almatov ana esga solding askarlarning boshlig'iga ge ham general unvonini beraylik xullas yuringlar o'rtoq generallar narigi xonada unvonlarni yuvaylik dedi karimov Xo'p bo'ladi o'rtoq general xo'p bo'ladi o'rtoq oliy qo'mondon deyishdi işte, ular bir ovozda mavlon ham xo'jalik ishlari mudiri zelimxonga qo'shilib generallarga xizmat qildi ular shishani bo'shatib bo'lganlaridan keyin karimov Yo'ldoshovni so'radi Yo'ldoshov 2 daqiqada yetib keldi davlat komissiyasi qanday ishlayapti so'radi undan karimov ertalabgacha uxlaganimiz yo'q biz uxladikmi nima gap hisob bering iso xolis bilan janjallashib qoldik yoqmasa istefongni ber komissiyadan chiq dedim yaxshi unga ozgina dam ber hali kerak bo'ladi Ana anavi mirtemirning ishini nima qilding u hamma idoralarga deputatlarga mana bu hujjatlarni tarqatib yuribdi deya Yoldoshov qo'lidagi qog'ozlarni karimovga uzatdi karimov qog'ozlardan birini o'qidi da, o'rnidan turib ketdi senlarni general qilganni onasini deya baqira boshladi pashshadek ishdan tuyadek muammo chiqarasizlar biror marta aytgan gapimni oxirgacha top toza qilib bajarmadingizlar bitta bola hammangni mixning ustiga o'tkazib qo'ydi ol mana bu qog'ozlarni borib hojatxonada ishlat karimov shunday deb qog'ozlarni urayimjonning yuziga otdi u ziyofatxonasidan chiqib xonasiga o'tarkan hamma orqa eshikdan Krainovning kulbasiga qochdi faqat yo'ldoshev karimovning orqasidan yurdi bo'pti bu ishni biroz orqaga tashlang aslida hamma ayib senda vaqtida o'sha Jo'ja Xorozni oliy kengashdan quvganingda boshimizga bu qadar dard ochmasdi borib ana u general eshaklarga ayt hammasi tum taraqay bo'lib qochmasin talabalar shaharchasi bo'yicha olgan topshiriqlarni bajarib oqshom kelib hisob bersinlar mavlon va alimovga esa hamma farmonlarning maxfiy ekanligini ayt yana matbuotga berib qo'yishmasin bularning hammasi robot aytganingni buyurganingni qilishadi aqllari chirib ketgan karimov shunday dedi da, qabulxonaga chiqdi men shaharni aylanaman dedi keyin kraynovga sen shu yerda o'tirib topshiriqlarni bajarilishini nazorat qil shaharni aylanaman degan ibora parol edi demak karimov shahar chetidagi bog'iga boradi kun bo'yi uxlaydi oltmish uchinchi boymirza hayit amirtemur iste'foga chiqqandan keyin xususiy turon ijodkorlar uyushmasida ishlay boshladi uyushma xususiy bo'lgani uchun madrasaning bir xonaqohida faoliyat ko'rsatardi koshinlari nurab tushgan muqarnaslaridan uzoq tarixning ko'zlari jovdirab turgan madrasa xonaqohi za havosi biqiq da kishini ayri bir dunyolarga yetaklardi rutubat mirtemirning dushmani edi xonaqohga kirishi bilan oyoqlari zirqirab og'riy da xayollari uni olis olislarga yetaklardi bizga o'z tariximizni o'rgatmadilar deb o'yladi mirtemir asosan boshqalarning tarixini o'rgandik o'z tariximizni esa begonalar yozgan asarlardan o'qitdilar ularni asar deyish mumkinmikan axir ularning aksariyati ma'lum bir manfaat uchun yozilmaganmi nazarimda biz tarix yozishni sevmaydigan xalqqa o'xshaymiz koshonalar tiklaymiz savashlarda muzaffarlik qilichini ko'taramiz lekin tarix yozishga qolganda hamdusanodan nariga ketolmaymiz podsholarni maqtash tarixchilarimizning kalomi avvallaridir podsholarga hamdu sano o'qish tarixchilarimizning orzu muddaolaridir o'tmishini bilmagan kelajagini yo'qotadi o'tmishini tanimagan kelajagini ham taniy olmaydi menimcha hamma ishni tarix yozishdan boshlash kerak mirtemir ana shunday o'y hayollar bilan yangi tariximiz ruknida kitoblar nashr etishni mo'ljalladi ilk o'laroq boymirzo hayitning chet ellarda nashr etilgan tarix kitoblarini chop etishni hadafladi qolaversa shu kunlarda boymirza hayit vatanga kelishi kerak edi oliy kengashda bir maktub imzolab boymirza hayitni o'zi tug'ilib o'sgan vatanga da'vat etishdi yarim asr vatandan uzoqda qolgan va vatanining mustaqilligi uchun kurashgan bu insonni xoyin sotqin deya ayblashdi taklifnomani olgan boymirza hayit radio suhbatida vatan haqida lo'nda qilib shunday degandi vatan va hurriyat bu ikki kalima o'zini o'zligini anglagan insonlar uchun muqaddas ma'no kasb etish bilan birga tog' kabi mas'uliyat yuklaydi vatan allohu taolo tarafidan inson qalbiga joylashtirilgan jonning bir bo'lagidir vatanni sevganlar o'z jonini ham sevadilar vatanni sevmay vatansevar bo'lib ko'ringanlar o'z jonlariga suiqasd qilganlardir aslida vatanni sevmoq o'z joniga suiqasd qilmoqqa aylandi deb o'yladi mirtemir axir boymirzo hayitning o'zi vatanni sevgani uchun surgunda emasmi qancha qancha vatanim deganlar o'qqa tutilmadilarmi chunki shohlar vatan degan qavramning ma'nosini o'zimda mujassamlashtirganman deb o'ylaydilar shu boisdan o'zlarining qing'ir qiyshiq ishlariga qarshi chiqqanlarga vatan xoyini tamg'asini yopishtiradilar va o'zlarining vatanni sevmaganlari sezilib qolmasligi uchun vatanni sevganlardan qutulish yo'llarini izlaydilar mirtemir xayol surib o'tirar ekan telefon jiringladi boymirzo hayit rostdan ham ertaga kelar ekanlar dedi simqoqqan o'rinbosari isoqjon biz ham kutib olishga chiqamiz dedi mirtemir Boymirza hayitning vatanga qaytishi katta voqea edi bu voqea fikrlardan qurilgan bir qancha obidalarni vayronaga aylantirardi doim ikkinchi jahon urushida vatan uchun qon to'kdik deya hayqirib keldik mana endi ma'lum bo'ldiki biz boshqalarning vatani uchun qon to'kkan ekanmiz ishg'ol ostida bo'lganimiz uchun bizni xuddi qullardek jangohga yo'lladilar son sanoqsiz er yigitlar tuproqqa qorishdilar buni vatan uchun deya ongimizga singdirishdi qalblarda soxta obida qurdilar ota bobolarimiz ruslar tarafida turib vatan uchun deya ko'kragini o'qqa qarshi kerganda boymirza hayitlar ularning qarshisida turgandi kim haq kim nohaq edi mana bugun bu savolning javobi o'rtada shuningdek boymirza hayitning kelishi biz iftixor etib ko'zimizga surgan tarixning yolg'on ekanini ham isbotlaydi avvaliga karimov boymirzo hayitning kelishiga ruxsat berar ekan deputatlarning talabidan qutulishni mo'ljallagan edi masalaning ana shu nozik jihatlarini ham tushuntirib berishgach u bir zum o'yladi-da, maslahatchisi baxtiyor nazarovga yuzlandi o'zing chiqib ana u boboyni kutib ol har yerda valaqlab yurmasin undan foydalanishimiz kerak televizorga chiqib siyosatimizni qo'llasin baxtiyor nazarov chiqib ketgach karimov milliy xavfsizlik xizmati boshlig'ini chaqirdi nazarovning aytishicha boymirza hayitning kelishi ulug' vatan urushi qatnashchilarini g'alayonga keltirar ekan shuningdek tarixchi olimlarimiz ham bundan norozi ekanlar siz nima deysiz aslida baxtiyor nazarovga bu xususida hisobot tayyorlab bergandik dedi muloyim ohangda aliyev biz bugun sobiq rahbarimiz rashidovni oqladik u kishi boymirza hayitga qarshi bir qancha maqolalar yozganlar taniqli olimlarimiz bugun bizga yaqin bo'lgan qobiliyatli rahbarlar boymirza hayitni xoin deb hisoblab kelganlar va hisoblaydilar ammo eng asosiysi moskva bizdan jiddiy norozi nega norozi bo'ladi sizlar chegaradan chiqib ketayapsizlar, deyishdi moskvadan boymirzo hayitning qaytishi g'alaba bayramiga soya tushiradi millatchi kuchlarni birlashtiradi ularni tinchlantirib qo'ying boboyni istaganimizdek sayratamiz kerak bo'lsa qilmishlari uchun uzr ham so'raydi ertaga aeroportda olomon yig'ilmasin kimlar kutib olishga chiqqanini ro'yxat qiling har qanday voqeani o'z foydamizga yo'naltirishimiz kerak do'stimiz kim dushmanimiz kim ana shunday voqealarda o'rtaga chiqadi agar boboy televizorga chiqib aytganlarimizni gapirsa ana u xo'roz to'polonchilarning ham popugini pasaytirib qo'yardik ular bizga emas ana shunday boboylarga ishonishadi agar aytganimiz o'ngidan kelsa boboyni men o'zim qabul qilaman va mustaqillik bayrog'ini qanday ko'tarishni jo'jaxo'rozlarga ko'rsatib qo'yaman ertalabdan qo'nalg'a atrofini mirshablar o'rab olishdi o'tganga o'tmalab ketganga ketmalab qaraydigan yo'l yo'lto'sarlar singari mirshablar har turli bahonalar bilan yo'llarni bekitdilar boymirza hayitni kutib olish katta tantanaga ge aylanmagan bo'lsa da yuqoridagilar o'z rejalarini qadamba qadam amalga oshirdilar boymirza hayitnin avval qo'nalg'aning qahvaxonasiga olib kirishdi keyin uning yoniga yaqinlashgan baxtiyor nazarov unga siz uchoqdan tushganda tiz cho'kib yerni o'pibsiz dedi men vatan tuprog'ini o'pdim ozod vatanimning tuprog'iga egildim deya javob qildi boymirzo hayit bilasizmi bizning televizorchilar uchoqning yonigacha borisha olmaydi. shu bois hozir shu yerda o'sha voqeani takrorlasak siz tus cho'kib tuproqni o'psangiz ular suratga olib xalqqa ko'rsatishsa boymirzo hayit seskanib tushdi yoshim 70 dan o'tganiga ancha bo'ldi dedi u men haqimda minglab filitonlar yozildi meni tahqirladilar menga bo'xton uyushtirdilar lekin xafa bo'lmadim ammo hozirgidek hech qachon tuyg'ularim toptalgan emas men artist emasman men vatan tuprog'ini birovga ko'rsatish uchun o'pmadim u yuragimdan kelgan bir hisni tashqi ko'rinishi şey edi to'g'ri siz haqsiz dedi baxtiyor nazarov lekin sizni mustaqil vatanimizning mustaqil yurtboshisi jasorat bilan taklif qildilar maskov g'azab bilan kuzatib turibdi shunday sharoitda bir birimizni anglamasak kulgili holga tushamiz men sizni anglayman lekin mening tuyg'ularim bilan o'ynamang bilasizmi siz kabi insonlar juda oz hamma ham vatanining qadriga bu tuproqning qadriga yetavermaydi 70 yil davomida bizni xudosizga dinsizga ateistga aylantirib yuborishdi bu tuproq uchun jon berish allohning buyrug'i ekanligini hech kim bilmaydi siz kabi buyuk bir insonning bu tuproqni o'pishini ko'rgan xalq uyqudan uyg'onadi va o'z mustaqilligini anglaydi shunday ekan bugunga qadar vatan uchun aziyat chekdingiz yana bir marta cheksangiz bizni xursand qilasiz Boymirza hayitning qo'llari titray boshladi so'ngra bu titroq butun vujudiga yoyildi ko'zlaridan nafrat pishqira boshladi la'nat bo'lsin sun'iy tarixga dedi va tiz cho'kib peshonasini zaminga bosdi ancha vaqt shu holda suratga olinglar qayta qayta olinglar degandek bosh ko'tarmay turdi bu kadr mustaqillikning simvoli bo'ladi dedi baxtiyor nazarov atrofdagilarga so'ngra boymirza hayitning qo'lidan tortib turg'azdi endi ikki og'iz xalqimizga murojaat qilsangiz dedi u hali nafasini rostlab olmagan mehmonga boymirza ota qurib qolgan lablarini tili bilan namladida men ellik ikki yildan keyin vatanga keldim o'g'lim vafot etganda uzoqlarda dardim bilan yakkama yakka qoldim agar ruxsat bersangizlar avvalo qishlog'imga borsam fotiha o'qisam ana undan keyin televizorga ham chiqarmiz sizni oqsoqol bilan ya'ni yurtboshimiz bilan uchrashtirmoqchi edik agar televizor masalasi keyinga qoladigan bo'lsa bu masalani ham orqaga surishga majburmiz ha juda yaxshi dedi boymirza hayit bolalarcha samimiyat bilan zotan davlat rahbarining ishi ko'p biz u kishining vaqtini qadrlaymiz ammo oqsoqol qabul qilsalar yo'limiz ochilib ketardi mayli uchrashamiz faqat qishloqqa borib marosimlarni o'tkazib qaytaylik dedi boymirzo ota yolvorgan ohangda shu payt tashqi ishlar vaziri kirib keldi va boymirzo otani quchoqladi ular biroz suhbatlashgandan keyin darhol ba'zi o'lkalarda elchixona ochilsa mustaqillik devorlari qurilgan bo'ladi dedi boymirzo ota chet elda yashagan vatandoshlar bu kunlarni ko'z yoshi qalb og'rig'i bilan kutdilar ular uchun ham vatan yo'llarini ochmoq kerak to'g'ri dedi vazir lekin hali vatanimiz yangi tug'ilgan boladek endi yurishni o'rganyapti buning ustiga pulimiz oz hozir xalqqa non topib berish bilan mashg'ulmiz chet eldagi muhojirlar esa faqat masjid qurish uchun kelmoqdalar ular vatanni emas o'zlarini o'ylamoqdalar masjid qursam nomimni abadiylashtiraman deb o'ylayaptilar boymirzo ota vazirga qarab ma'nodor kulib qo'ydi bu kulguning ortida senlar odam bo'lishing uchun yana qancha daryolar oqishi kerak degan ma'no bor edi mirtemur boymirzo ota bilan ko'risharkan vaqtingiz bo'lsa bizning madrasaga ham tashrif buyurasiz turon ijodkorlar uyushmasining sizga beradigan zarradek hadyasi bor dedi inshoolloh kelamiz dedi boymirzo ota hadya qabul qilish hissini ham bir yashab ko'rmoqchimiz bu hadya siz o'ylagandek qo'l bilan ushlab ko'riladigan emas hazillashdi mirtemir u yetmish yillik armonlarning mag'zini mujassamlashtirgan armug'on hozirdan aytib qo'ysam qizig'i qolmaydi boymirzo ota oddiy narsaga ham quvonadigan oddiy hazildan ham sevinadigan inson edi qah qah otib kularkan xuddi o'rnidan sakrayotgan odamga o'xshardi jussasining kattaligi peshonasining kengligi ko'zlarining darrinligiga qaramay u jajji bolakaylarni eslatardi balki uning bo'hronlar ichidan omon chiqishining siri ham ana shunda edi Martemir aytish kerakmidi deb o'yladi istiqlol cho'lponlari unvoni ta'sis qilingani va boymirzo otaning kitoblarini chop etish harakatlari boshlanganini aytish unga kuch berarmidi mayli keyin aytarmiz agar qolgan ishga qor yog'masa Martemir ba'zan o'zi o'ylagan narsalardan o'zi qo'rqib ketardi chunki o'ylagani boshiga kelardi bu safar ham shunday bo'ldi qolgan ishga qor yog'di boymirzo ota qishlog'ida ekan milliy xavfsizlik xizmati boshlig'i karimovning huzuriga kirdi boymirzo hayitning qishlog'ida va atrofida ahvol og'irlashdi dedi u har turli harakatlar mitinglar o'tkazmoqdalar bundan norozi bo'lgan qariyalar bu vatan uchun biz bekorga jonimizni o'rtaga qo'ydikmi deya namoyishga chiqishmoqchi men sizga necha marotaba aytdim gap olib kelmang raport yozib keling raportni maslahatchiga bergandim mana nusxasi maxsus raport faqat prezidentga boymirzo hayit 12:07 da, soat 6:30 da aeroportga keldi 13:07 da poytaxtni tomosha qildi muxolifat vakillari bilan uchrashdi yonidan qo'shiqchi dadaxon hasan ajralmadi 14:07 da qishlog'iga qarab yo'lga chiqdi viloyat hokimligi tarafidan karnay surnay chalib gullar bilan qabul qilindi mehmonxonada hokim movini dilshoda opa bilan janjallashib qoldi dilshoda opaning e'tiroziga qaramay to'g'ri qishlog'iga bordi u yerda muxolifat minglarcha ishsiz yoshlarni to'plab turgandi boymirzo hayit gapirar ekan mikrofon o'rnatishdi u boshimizga balo kelgan bo'lsa kommunistlardan keldi ulardan qutulmasak mustaqil bo'la olmaymiz dedi o'n beshu nol yettida ota onasi va oilasidan vafot etganlar uchun diniy marosim o'tkazdi kelgan ketganiga ikkinchi jahon urushi qatnashchilarini yomonladi o'n oltiyu nol yettida nevarasining sunnat to'yini o'tkazdi o'n sakkizu nol yetti sayohatga chiqdi podsho daryosi boshlanadigan joyga qadar yetib bordi keyin arslonbobni ziyorat qildi o'n to'qqizu nol yetti qo'shni viloyatlarga bordi hamma joyda odamlarni to'plab targ'ibot ishlari yurgizdi 20.07. bizning e'tirozimizdan keyin hokimlikka chaqirildi biz Boymirza hayitni yakkalab qo'yish atrofida o'ymalab yurganlarni chetlashtirish uchun barcha tadbirlarni ko'rdik bu raport juda ham tor qolaversa nima sababdan menga emas maslahatchiga berildi dedi karimov sizga yetkazish uchun berilgandi batafsil yozilgan ikkinchi varianti ham bor u ham maslahatchida karimov jahl bilan qora telefonining dastasini oldi da, baxtiyor quloq sol dedi sening hajga borib nima qilmaslar qilib kelganingni unutganim yo'q menga ikki yuzlamachilik qilma nima sababdan kgb raportini yashirding nima sababdan anavi boboyning jilovini qo'yib yubording 24 soat ichida mamlakatni tark etsin bu mamlakat xoinlarning futbol maydonchasi emas uni quvib kelganingdan keyin meni nomimga tushuntirish xati yoz deb telefon dastasini yana o'rniga qo'ydi boymirzo Hayatning mamlakatdan qanday chiqib ketganligini hech kim bilmay qoldi nega degan savolga javob beradigan kishi yo'q edi chunki shu kunlarda karimov qilichini yalang'ochlab g'azab otiga mingandi ko'ziga yomon ko'ringan yoki nomi qulog'iga yomon eshittirilgan har qanday odamni jazoga tortayotgan edi hurmatli tinglovchilar siz yozuvchi jahongir muhammadning quvg'in romanining navbatdagi bo'limini eshitdingiz uni boburjon tajribayev o'qidi davomi bor